O'zbekiston tarix telekanalining aziz muxlislari, sayohatnoma ko'rsatuvimiz yana efirda. Ko'rsatuvimizning bugungi manzili esa Toshkent shahrining qoq markazida joylashgan va eng ko'p sayyohlar oqimi keladigan muzey bu Temuriylar tarixi davlat muzeyi hisoblanadi. Ushbu muzey 1996-yil 18-oktyabrdan boshlab o'z faoliyatini boshlagan va Amir Temurning 660 yilligiga bag'ishlanib ochilgan hisoblanadi va bu yerda bugungi kunda 5000 dan ortiq eksponatlar bor. Bugun bu muzey haqida sizlarga bafurja ma'lumotlar berib o'tamiz. Temuriylar tarixi davlat muzeyida hech qaysi bir muzeyda yo'q bo'lgan yana bitta jihati bor, uni ko'rsatuv davomida bilib olasiz. Yana bir narsani aytib o'tish kerakki, muzeyga kiraverishda mana shunday marmar zinalar orqali chiqiladi va muzey ekspozitsiya zallari 2 qavatni tashkil etadi, lekin muzeyning o'zi esa 3 qavatdan iborat. Temuriylar tarixi muzeyiga kirishimiz bilan aynan Amir Temur va u davrning sulolaning muhitini ko'rishimiz mumkin, chunki shundan chiqishimiz bilan yirik panno joylashgan va ushbu pannoda esa Temuriylar sulolasi tarixidan dalolat beruvchi surat va shu bilan birgalikda kitoblarni ko'rishimiz mumkin. Biz hozir aynan muzey ekskursiyasi bilan tanishib o'tamiz. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Bizga muzey haqida to'liq ma'lumotni beradilar. Dilorom opa, assalomu alaykum avvalambor. Dilorom opa, biz nimalarni ko'ramiz 2-chi qavatda? Muzeyimizga xush kelibsiz. Sizni ko'rganimizdan xursandmiz ushbu muzeyimizda. Ushbu muzey albatta Amir Temur va Temuriylar tarixiga tashkil qilinganligi uchun ham aynan Amir Temur va Temuriylar davriga oid bo'lgan eksponatlar bilan tanishishingiz mumkin. Hop, mana bu 2-chi qavatimizda, demak, mana shu zalimizni bezab turgan, demak, lavhda saqlanayotgan Qur'onimiz va ushbu devoriy bezak haqida ma'lumotlarga ega bo'lishingiz mumkin bo'ladi. Keyingi qavatlarimizda esa asosiy eksponatlarimiz saqlanadi. U yerda o'sha Amir Temur davriga oid bo'lgan noyob eksponatlardan, demak, xabardor bo'lasizlar. Xo'p, ushbu marmar lavhimizda saqlanayotgan Qur'on nusxasi 1905-yilda Sankt-Peterburgda tayyorlangan faksimil nusxa hisoblanadi. Faksimil kopiya. Ushbu nusxamiz hozirgi paytda Hastimon majmuasida, Toshkent shahridagi Hastimon majmuasida saqlanayotgan Qur'on, asl Qur'on, ya'ni 3-chi xalifa Hazrati Usmon davrida tayyorlangan Qur'ondan tayyorlangan nusxa hisoblanadi. Asl Qur'on Amir Temur tomonidan Samarqandga olib kelingan bo'lgan va to 19-chi asrning 2-chi yarmigacha Samarqandda saqlanadi. 19-chi asrning 2-chi yarmida esa Rossiya imperiyasi hukmronligi yillarida Qur'on Samarqanddan Sankt-Peterburgga olib ketilgan va taxminan 40 yil imperator kutubxonasida saqlanadi va saqlanish jarayonida, demak, restavratsiyalar amalga oshirilgan va 1905-yilda mana shunday 50 ta nusxa tayyorlangan. Va o'sha asl Qur'onning o'zini esa 1924-yilda yana qayta Toshkentga olib kelingan va o'sha hozirgi mashhur o'sha Hastimon majmuasining Mo'y Muborak xonaqosida 7-chi asrda kik tersiga bitilgan Qur'on saqlanadi. Qur'on 353 varoqdan iborat. Demak, har bir betida 12 ta satrdan yozilgan eski kufi xatida yozilgan Qur'onning nusxasini ko'rib turibsizlar. Shuningdek, muzeyimizni devoriy tasviri ham o'zgacha ko'rib turibsizlar. Ushbu tasvirimiz Buyuk Sohib Qur'on, Buyuk Bunyodkor deb nomlanadi va 3 qismga bo'linadi. Uning tug'ilishi, birinchi qismi tug'ilish, ikkinchi qism yuksalish va faxrlanish qismlari. Birinchi qism tug'ilish qismini ko'rib turibmizki, o'z-o'zidan o'sha Amir Temurning tug'ilishi haqida ma'lumot bermoqda. Pastda ko'rib turibsiz, to'g'rimizda bir nechta ayol o'sha beshik atrofida ko'rasiz, baxt, quvonch qo'shiqlarini qo'ylab, demak, tug'ilish marosimini nishonlamoqda. Ushbu marosim hali ham o'zimizda ham ushbu an'ana davom etadi. O'sha farzand dunyoga kelgan paytda nishonlanadigan beshik to'yi marosimi. Bu yerda sichqon timsolni ham ko'rish mumkin, chunki Amir Temur sichqon yilida tug'ilgan va sichqon timsoli ham tushirilgan. Albatta. Bu yerda yuqorida o'sha o'tovni yon qismida ana shunday sichqon tasvirini ham ko'rishimiz mumkin. Yuqorida humo qushi o'zini qanotlarini yoyib turibdi. Humo qushi baxt va davlat qushi bo'lganligi uchun ham kelgusida tug'ilgan chaqaloqni baxtli, saodatmandli bo'lishidan dalolat beradi. Eng yuqorida burchlarni tasviri, markazda o'sha qo'y burji, ya'ni qo'y burji aprel oyiga to'g'ri keladi. Demak, Amir Temur qo'y burji ostida bo'yotganingizdek sichqon yilida 1336-yil 9-aprelda Shahrisabz yaqinidagi Xo'ja Ilg'or qishlog'ida tug'iladi. Otalarining ismlari Muhammad Tarag'ay,
onalari esa Takina Mohbegim bo'lgan. Endi ikkinchi qismga qaraydigan bo'lsak, eng yuqorida oltin harflar bilan Amir Temurning mashhur shiori, hamisha o'zi amal qilib keladigan shiori, bu kuch adolatda shiori oltin harflar bilan yozilgan. Ikki tomonda esa oy va quyosh tasviri. Demak, quyosh bu kuch qudrat timsoli, oy esa yetuklik timsoli hisoblanadi. Oy tasvirini ostidagi farishtani qo'lida esa ko'rib turganingizdek Qur'oni Karim, muqaddas islom dini kitobi Qur'oni Karim keltirilmoqda. Chap tomondagi farishtamizni qo'lida esa qilich, adolat qilichi. U ya'ni saltanatni bildirganmi? Bu nima ma'noni bildiradi? Demak, Amir Temur mana shunday ulkan saltanatni barpo qilishida va boshqarishida hamisha Qur'on oyatlariga, shariat qonunlariga va adolatga tayangan holda amalga oshirgan. Shu sababli ham u kuchli davlatni va kuchli boshqaruvni barpo eta olgan. Turganing yuksalish qismida markazda Amir Temur, bu yerda uning hukmronlik yillari tasvirlangan, yonlarida vazirlari, ulamolar va harbiy sarkarda. Bu yerda demak o'sha kengash, mashvarat, ya'ni davlatni muhim masalalari hal qilinayotgan jarayon tasvirlangan. Xo'p, eng pastki mana bu gilamcha qismida o'tirgan shahzodalar bo'ladi, to'g'ri. Amir Temurning eng yutuq avlodlari Temuriy shahzodalarini namoyandalardan ba'zi birlar tasvirlangan. Shu bilan birgalikda Amir Temurning, demak, ko'rib turganingizdek, yon qismida sher va uch halqa tasviri tushirilgan. Sher quyosh tasviri, kuch qudrat timsoli bo'lishi va uchta halqa tasviri esa Amir Temurning muhri bo'lgan va uni uch qit'a hukmdorligini anglatgan. Aynan Kastiliya va Leon elchisi sifatida Amir Temur saroyiga tashrif buyurgan elchi Bryugansaz de Klavifa ham o'zining kundaligida ushbu uchta halqa tasvirida shunday ma'lumot berib o'tadiki, bu uning uch qit'a hukmdorligini anglatgan, ya'ni o'sha Osiyo, Afrika, Yevropa qit'alarida. Va ushbu uchta halqa tasviri Amir Temurning davlat bayrog'ida va uni davlatida zarb qilgan tangi pullarida ham mana shunday uchta halqa tasvirini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Hozir men bitta narsani sezib qoldimda, Dilorampa, bu yerda aynan uchta fasl keltirilgan ekan bilishim bo'yicha. Birinchisi o'sha tug'ilishda bahor fasli. Hozir mana bu o'rtadagi turgan suratda esa yoz fasli va keyingisida esa kuz fasli ifodalangan. Shu, ya'ni o'sha qariligini bildirsa kerak. Albatta, bu qariligi va uni o'sha hayotining poyoniga yetganligini ham anglatib turibdi. Mirzo Ulug'bekning rasadxonasida o'sha bunyod etilgan qo'sh yoyli devoriy kvadrantni tasviri esa Temuriylar davrida ilm-fanni ravnaqini yuksaltirganligini anglatsa, mana bu markazda oq kiyimda mo'ysafid donishmand o'zini yillar davomida go'yoki to'plagan madaniy, ma'naviy boyligini endigina hayotga qadam qo'yayotgan yosh avlodga faxr bilan topshirilayotgan jarayon tasvirlangan. Va mana shu uchta bo'limimizni ham ariqda oqayotgan suvlar birlashtirib turibdi. Agar ahamiyat berib qarasangiz, demak, bir-biridan o'tib, bir-birini bog'lab turibdi. Bu shunday ma'noni anglatadiki, demak, insonning umri to tug'ilishidan yakunigacha, demak, suv kabi oqib o'tishligini, uni hech qachon to'xtamasligini, hatto ortga ham qaytmasligini, faqatgina bu dunyoda amalga oshirgan ezgu ishlari, ezgu amallarigina abadiy saqlanib qolish haqida ma'lumot berib o'tmoqda. Va shu bilan ushbu freskamiz, o'sha bizning buyuk shoirimiz, mutafakkirimiz Alisher Navoiyning demak misralari bilan yakunlanadi. Bu gulshan ichraki yo'qdir, baqo guliga sabot, ajab saodat erur qolsa yaxshilik bila otib, ushbu freskamiz bilan yakunlanadi. Rahmat. Endi Onaroxon, sizni va uchinchi qavatimizga taklif qilamiz. U yerda bizning o'sha asosiy eksponatlarimiz, demak, keyingi qismimizda joy egallagan. Agar e'tibor bergan bo'lsangiz, bu yerda shanba kuni bo'lsa ham juda keladigan mehmonlar, turistlar soni ko'p. Hattoki oldimizdan ham aynan hindlar o'tib ketdi. Hindistondan kelgan mehmonlar, shu bilan birgalikda Moskva va boshqa shaharlardan kelgan mehmonlarni ko'rishimiz mumkin. Albatta, chet eldan, turli, hatto hozir AQSh davlatidan ham kelishadi. Ispaniya, Italiya, Germaniya, Eron, o'sha o'zimiz sharq davlatlari, Yaponiya, Xitoy, Koreya davlatlaridan ham juda ham ko'p mehmonlar, Qozog'istondan, Rossiyadan esa juda ham ko'p mehmonlarimiz bizning muzeyimizga tashrif buyuradi. Shu bilan birga o'quvchilar juda ham ko'p tashrif buyurishadi.
ular ham demak mana shu Amir Temurning va Temuriylar tarixiga demak ularni ham qiziqishini kuchliligidan dalolat beradi. Anoraxon, keling sizga ushbu qismalar haqida ma'lumot berib o'taman. Ushbu maketimiz Shahrisabzda Amir Temurning ona shahrida bunyod etilgan Oqsaroy binosi. Ushbu bino demak Amir Temur farmoni bilan bunyod ettirilgan Oqsaroy. Bu hozirgi ko'rinishi saqlangan qismini ko'rib turibsiz. Aslida bu bino manbalarda ma'lumotlarga ko'ra juda ham mahobatli, juda ulkan, chiroyli. 3 metrni tashkil etganmi? Albatta, balandligi taxminan 73 metrga yetgan. Va uni eng yuqori tom qismida mana bu birlashtirib turuvchi arkasining yuqori qismida hatto hovuz, ya'ni basseyn degan. Mana shu hovuzchasi hamisha suv bilan to'la turgan bo'lgan. Shuning buni birlashtirib turuvchi peshtoqini demak yuzida Amir Temurning yana bir mashhur kitoblari yozilgan. Kimki bizning kuch qudratimizga shak shubhasi bo'lsa, biz qurdirgan binolarga boqsin deya demak oldan bo'yi harfi bilan yozdirib qo'ygan. Hatto bir necha kilometrdan kelayotgan yo'lovchi ham ushbu yozuvni bemalol o'qiy olgan. Demak Amir Temur o'zini davlatini, kuch qudratini nafaqat shu davlatida, balki mana shunday bunyodkorligida ham namoyish eta olgan. Yana bir narsaga e'tiboringizni qaratmoqchiman. Aynan men bu tabloni ko'rayotgan bo'lishingiz kerak. Bu tabloga telefoningizni tutsangiz, Nazar degan programma dastur orqali siz kelib bemalol hech qanday gidlarsiz sayohat qilishingiz mumkin. Mana shu QR kodga tutasiz va aynan bino haqida maxsus gid sizga ma'lumot berib o'tadi. To'liqroq sizni to'ldirsam maylimi? To'ldiring. Xo'p, ushbu Nazar programmamiz Play Market ilovasi orqali telefonga yuklanadi va to'g'ri hozir deyarli aytmayman hammasi 100% taxminan bir 30ga yaqin bo'lgan eksponatlarimizda bor. Ana shu mark programmani ochganingizdan so'ng telefoningizni yo'naltirasiz va demak ushbu programma 4 xil tilda o'zbek, rus, ingliz va fransuz tillarida demak o'zi haqida mana shu eksponat haqida bizga ma'lumot berib o'tadi. Hozir mana shu ko'rsatadi. Hattoki qanaqa ishlashini. O'sha telefon programmasi o'rnatilgan san telefonda. Videolari bilan chiqarkan. Temuriylar davrigacha va undan keyingi sulolalar davrida ham uning boshqa tengi bo'lmagan. Bu demak keladigan mahalliy va chetdan keladigan sayyohlar uchun juda qulay variant. Ba'zida kimdir o'zi shunday mustaqil aylangisi kelgan bo'lgan sayohatchilarimiz, tashrifchilarimiz mana shu bizda Wi-Fi bor. Bemalol Wi-Fi ishlab turadi. Bemalol o'sha Wi-Fi orqali mana shu programmani yuklab demak o'zlarini kerakli qulay usuldagi tilni tanlab demak mana shu programma orqali muzeydagi eksponatlar bilan tanishish imkoni bor. Ushbu eksponatimiz ham juda ham ahamiyatli eksponatlarimizdan biri hisoblanadi, ya'ni Temuriylar tarixiga oid shajarasi. Ushbu shajara temurshunos olim Turg'un Fayziyev tomonidan tuzilgan. Yuqorida 3ta sanani ko'rib turibsiz. Birinchi sana 1336 Amir Temur tug'ilgan yillari, ikkinchi sana 1370 hokimiyat tepasiga kelgan davri va uchinchi 1705 yil esa ularni o'sha vafot etgan yillari. Bu yerda jami Amir Temurning o'zi bilan hisoblaganimizda 194ta avlodi. Demak 488 yil, demak o'sha umumiy hisobda olamizdek 5 asr davomida hukmronlikni amalga oshirishgan. Bilamizki Amir Temurning hukmronlik yillari va Temuriylar hukmronlik yillarida demak o'sha davlatida juda ham demak qurilishlarga katta e'tibor bergan. Shu bilan birgalikda Amir Temur ilm fan homiysi bo'lgan. O'sha davrda ko'pgina san'atlar demak yuksala borgan. Endi mana bu yerda esa yana bitta noyob eksponatlarimizdan biri Amir Temur davlatida zarb qilingan tanga pullarni ko'rishimiz mumkin. Bular asli Temur davrida zarb qilingan tanga pullar. Bu yerda pullarimiz kumush pullar, oltin, kumush pullar. Hop mana bu kumush pullar, tangalar taxminan 6 gram atrofida bo'lgan va tanga deb yuritilgan. Shuningdek ularni 4ta atrofida mana shu tangalar 4 burchagida demak 4ta xalifaning nomi tushirilgan va uni demak markazda esa
kalima shahodatni o'qishimiz mumkin bo'ladi. Teskari tarafida esa Amir Temur ko'rgan so'zim va suyurg'otmish nomlari Qo'zayotqanxon akmoni deb nima yozib qoldirgan. Chunki bilamizki Amir Temur o'sha xon avlodidan bo'lmaganligi uchun o'ziga hamisha demak bir yana nima tilda aytadigan qo'g'irchoq xonlarni tayinlagan bo'lgan. Ya'ni Chingizxon avlodidan demak qo'g'irchoq xonlarni tayinlagan. Lekin amalda esa butun hokimiyat boshqaruv Amir Temur qo'lida bo'lgan. Xo'p, shuningdek mana bu mayda kumush tangalarimiz og'irligi 1.5 gram atrofida bo'lgan miri deb atalgan kumush tangalar va mis tangalarimiz esa fulus deb atalgan. Albatta oltin tangalar ham zarb bo'lgan. Ular iloji yo'q. Chunki lekin oltin tangalar bizning turmizga juda ham kam sanoqli darajada miqdorda yetib kelgan. Bu yerdagi miniatyurada esa Amir Temurning Samarqand atrofida bunyod ettirgan bog'larni birini tasvirini ko'rib turibsiz. Amir Temur Samarqand atrofida 12 ta bog' barpo qildiradi. Bularni turli xil chiroyli nomlar bilan atagan. Ushbu bog'larda ko'rib turganingizdek ba'zi bog'larga qo'shiqlar, saroylar bunyod ettiradi. Ariqlardan ko'rsiz zilol suvlar va turli hatto davlatlardan turli xil o'simliklarni, gul noyob gul turlarini, doim o'simlik turlarini olib kelib, demak ushbu bog'larni yashnatishga harakat qilgan. Va bu yerda ko'rib turganingizdek, o'sha hurmatli mehmonlarni, hatto chet ellik mehmonlarni, elchilarni kutib olish marosimlarini ham o'tkazgan. Va o'sha ma'lumotlarga ko'ra aytishadiki, Amir Temur saroyda yo'q payt, ya'ni o'sha harbiy yurishlari vaqtida, demak, Samarqand ahli, xoh u boy bo'lsin, xoh kambag'al bo'lsin, bemalol ushbu saroylarga ushbu bog'larga kelib dam olish imkoniga ega bo'lgan. Lekin afsuski bog'lari bizning qo'limizgacha saqlanib qolmagan. Faqat o'sha nomlari o'sha joylarda, hududlarda demak saqlanib turibdi. Hop, bu yerda yana bitta noyob eksponatlarimizdan 19-chi asrga oid bo'lgan fors tilida nima yozilgan Amir Temur tuzuklari asarini ko'rib turibsizlar. Ushbu asar Amir Temur tomonidan yozilgan, ikki qismdan iborat bo'lgan. Birinchi qismi tarjimai hol sifatida yozilgan, ya'ni Amir Temur butun bosib o'tgan hayoti, umridagi hayot yo'llari yozilgan. Ikkinchi qismi esa o'zini avlodlariga pandnoma, nasihatnoma tarzida yozilgan, ya'ni qanaqa qilib davlatni boshqarish kerak, qanaqa qilib vazirlarni, harbiy sarkardalarni tayinlash kerak va davlatning muhim masalalarini qay yo'l bilan demak amalga oshirish kerakligi haqida demak ma'lumotlar yozib qoldirgan. Bu o'sha hozirgi tilda aytadigan bo'lsak, o'sha davrning konstitutsiyasi vazifasini ham bajargan. Bu yerda yana bitta eksponatimiz 15-chi asrga oid bo'lgan ot anjomini ko'rib turibsizlar. Egar, demak, yong'oq daraxtidan ishlangan va yon qismlari mana bu oq bezaklari esa fil suyaklari bilan bezatilgan. Shuningdek, otning boshqa bezaklarida oltin suvlari yurg'izilgan va yarim qimmatbaho tosh, teruza toshlaridan, yoqut toshlaridan foydalanganligini ko'rib turibsizlar va xulosa qilishimiz mumkinki, aynan mana shu ot anjomi balki qaysidir Temur shahzodaga, balki qaysidir yuqori bir martaba egasiga tegishliligini men bildirib turibdi. Dilorom aka, mana bu naqa deyshada ot anjomlarda mana shu qismi tilla suv yugurtirilgan deyshadi. Shunaqami? Albatta. O'sha bo'lib demak, o'sha 15-chi asrga oid bo'lgan, o'sha davrda demak yasalgan ot anjomlarini ko'rib turibsizlar. Mana bu eksponat haqida men gapirsam maylimi? Albatta. Bemalol. Ha, bu eksponat men eshitgandim, kelganimda muzeyga sayohat qilganimda, bu yerda turli xil chet el rassomlari Amir Temurni turli xil tarzda tasvirlashgan, faqat eshitib, mana bunaqa tasvirlarda tasvirlashgan, misol uchun fransiyaliklar bunday tasvirda, ruslar mana bunaqa tasvirda tasvirlashgan, ular chunki ko'rmagan, shuning uchun o'zlarining taassurotlari yordamida shunaqa deb o'ylab tasvirlashgan suratlarni va bizga yetib kelgan. To'g'ri, albatta. Chunki bilamizki, islom olamida insonni tasvirini tushirish mumkin bo'lmagan, ya'ni aniq uni chizmasini chizib, to'g'ri, o'sha paytda miniatyuralar bo'lgan, lekin miniatyurada ahamiyat deb qaraydigan bo'lsak, hamma inson yuzi deyarli bir xil tasvirda ko'ringan, lekin bunaqa aniq darajada chizilmaydi. Va shu bilan birgalikda Amir Temur mashhur shaxs bo'lgan. Butun Yevropa u haqda bilgan va shu sababli ham albatta unga shaxsiga qiziqishlar bo'lgan va Yevropa rassomlari Amir Temurni ko'rmasdan turib, uni xayolan tasavvurida xuddi mana o'sha o'zlariga o'xshagan yevropalik qiyofasida bo'lsa kerak deya mana shunday tasvirlarda demak chizishgan.
ushbu portretlar original 16 asrda ishlangan va hozirgi paytda Parijda saqlanib kelinadi. Aha, tushunadim. Marhamat, bu yerda esa, demak, Amir Temur davlatini xaritasini ko'rishimiz mumkin. Mana shu ulkan saltanat, demak, Amir Temur davlatini, demak, tasarrufida bo'lgan. Bu yerda, demak, ikki xil rangni ko'rishimiz mumkin. Mana bu firuza rang. Bu Amir Temurning shaxsan o'zi boshqargan hududlar bu hisoblangan. Mana bu yashil hududlarimiz esa Amir Temurga tobe o'lkalar bo'lgan va unga boj, ulfon, soliqlar to'lab turgan. Shuningdek, ushbu xaritamizda Amir Temurning mana bu strelkalar yo'nalishlar orqali uning 3 yillik, 5 yillik va o'sha mashhur 7 yillik yurishlari natijasida qo'lga kiritilgan hududlarni ko'rishimiz mumkin va shuningdek mashhur janglari va g'alabalar ham demak mana shunday shaklda tasvirlangan. Bu yerda ko'rib turgan 1898-99 yilda Hindiston, ya'ni Dehli qo'lga kiritilgan. Yuqorida Hindischa, bu hozirgi demak zamonaviy Kundurcha deb ataladi, ya'ni Samara va Chistopol shaharlarini o'rtasi. U yerda 1391 yilda esa o'sha Oltin O'rda xoni To'xtamish xon bilan bo'lgan jangi, yirik janglari va shu bilan birgalikda yana bitta ulkan g'alabasi 1402 yilda Usmoniylar imperiyasi hukmdori Boyazid I Yildirim bilan bo'lgan jangi ham Amir Temurning to'liq g'alabasi bilan yakun topgan. Demak, Amir Temurning chegaralarini ko'rib o'tadigan bo'lsak, demak, O'rta Yer dengizidan tortib deyarli Buyuk Xitoy devorigacha Moskva ostonalaridan Fors qo'ltig'i va mana shu hududlar ham demak Amir Temur davlatini tarkibida bo'lgan. Xo'p, bu yerda Amir Temurning qilichini surati faqatgina demak faqatgina surati ushbu qilichimiz Damashq po'latidan ishlangan ekan va mana bu oltin va fil suyaklari bilan bezatilgan asl qilich hozirgi kunda Eron davlatida saqlanib kelinadi. O'sha yerda demak hali ham demak Amir Temurning qilichini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Albatta Eronga tashrif buyurishimiz kerak. Marhamat. Xo'p, bu yerda esa shartnomalarmi bu? Diplomatik aloqalarni namunalari. Amir Temur mashhur diplomat bo'lgan o'z zamonasi buyuk siyosatchilardan bo'lgan va Yevropa va Osiyoni ulkan yirik imperiyalari davlatlari bilan hamisha diplomatik aloqalarni o'rnatib kelgan. Bu yerda mana bu birinchi maktubimizni ko'rishimiz mumkin. Birinchi maktub Amir Temur tomonidan Fransiya qiroli Karol VI Valuaga jo'natgan maktublari va shu bilan birga bu yerda Amir Temurga Fransiya qirolining javob maktublari. Bu yerda Amir Temur ularga shunaqa murojaat qilganki, o'sha ikki davlat o'rtasida diplomatik aloqalarni o'rnatishni va har sohada o'zaro aloqa bo'lishni asos ayniqsa degan savdo aloqasini mustahkamlashni taklif beradi va o'z navbatida Fransiya qiroli ham bu takliflarga rozi ekanligini va shu bilan birgalikda Amir Temurning demak Usmoniylar imperiyasi ustidagi g'alabasi bilan ham tabriknoma jo'natgan. Umuman Amir Temur davri har qanday umuman dunyo tarixida bizning tariximizda muhim o'rin qoldirganda, hattoki chet elga borsangiz ham Amir Temur desa hamma biladi. Albatta, albatta. Uning nomi juda ham mashhur. Xo'p, shuningdek bu yerda Temurlar davriga oid bo'lgan qurol aslahalar, sovutlarni, harbiy sovutlarni ko'rishimiz mumkin. Bular ham asl hisoblanadi. Mana bu birinchi sovutimiz ikki qavat simdan to'qilgan. Bu sovut piyoda askarlar sovuti bo'lgan. Piyodani ko'rib turganingiz boshidan to tizzasigacha himoya qilgan. Buning og'irligi 16 kg tashkil qilgan. Va shuningdek, hali ham yengil hisoblanganda. Yengil albatta. Tangachaliklari juda og'ir bo'lganda mana bu. Ya'ni plastinkali. Plastin temirdan ishlangan, ya'ni temir plastinalardan ishlangan sovutimiz otliq askarlarniki bo'lgan. Bu temir bilamizki, og'ir metal hisoblanadi, shu sababli bo'yotganingizda bu juda ham og'ir. Bu agar endi ichadi, taxminan 30 kg dan oshiq bo'lgan, 30-35 kg atrofida bo'lgan ushbu sovutimiz. Chunki bu yerda uni o'zi bilan ko'rasizlar, naqa zanglagan, ya'ni korroziyaga uchray boshlagan. Chunki 14-asrga oid bo'lgan, demak, sovutimizni ko'rib turibsiz. Va shu
davrida foydalanilgan kamon, kamon o'qlari, nayzalarni, qalqonlarni namunalari ko'p. Bu yerda yog'och qismlari, ushbu kamonlarni, nayzalarni yog'och qismlari bambuk daraxtidan ishlangan. Chunki bambuk ham yengil, ham pishiq bo'lgan, shu bilan birga egiluvchan bo'lgan. Va shu sababli ham asosan mana shunday qurollar yog'och qismlari bambuk daraxtidan ishlangan. Lekin bilamizki, bambuk bizning mintaqada o'smaydi. Ular asosan Buyuk Ipak yo'li orqali turli boshqa o'lkalardan demak keltirilgan bo'lgan. Keyinchalik mana bunaqa himoya kiyimlari paydo bo'la boshlagani? Yo'q, bu o'sha davrmi? 14-asrmi? Davrda ham teridan albatta kiyimlar bo'lgan, ishlangan, asosan qishda kiyilgan, chunki teri bilamizki, tanani issig'ini ushlab turadi. Hozirgi paytda aytamizki, charmdan kiyim, mana toza charm, demak o'sha paytda ham teridan maxsus harbiy kiyimlar tikilgan. Lekin-da o'sha charmdan tikilgani bilan ichidan bo'z, yupqa matodan kiyim kiyishgan. Albatta bo'z, bo'z albatta uni o'zini kiya olmagan. Albatta o'sha ichidan boshqa albatta matolar ham kiyishgan. Bu yerda esa o'sha ignali to'qmoq, bolta, ya'ni bu to'qmoq, ilgakli to'qmoqimiz shashpar deb atalgan. Ushbu qalqonimizning bezaklarida esa demak, feruza toshlari va qilich desa oltin suvlarini yurg'izilganligini ko'ribmiz. Demak, bu yerda qurol sifatida bolta nima uchun deb aytishingiz mumkin, axir qurol emas. Chunki Amir Temur o'zining askarlariga shunaqa jangga chiqishdan oldin, yurishlarga chiqishdan oldin shunaqa topshiriq berganki, ro'yxat tayyorlashgan. Ana shu ro'yxat orqali jangchilar o'zlariga kerakli narsalarni olishi, hatto undan yonida igna ipi bo'lishi kerak bo'lgan har bitta askarni bolta, chunki boltalar, arqonlar, o'roqlar hatto olib yurishgan Amir Temur askarlarini faqat jangchi, ular balki o'sha janglar jarayonida misol ko'prik qurishga to'g'ri kelib qoladi, daryoga duch kelib qolsa ko'prik qurish kerak bo'ladi, boyagi o'sha asboblar kerak bo'ladi. Ya'ni undan tashqari demak, chakalakzorlar, o'rmonzorlar bo'lsa qiyin, o'sha chopish kerak bo'ladi. Ha, yo'llarni ochish kerak bo'ladi. Shu sababli nafaqat jang qurollari, balki maxsus buyumlarni ham olib yurishi kerak bo'lgan. Ushbu maketimiz bu Ahmad Yassaviy, Hoja Ahmad Yassaviy maqbarasi Amir Temur tomonidan 14-asrning oxirida bunyod ettirilgan maqbara. Ahmad Yassaviy aniq qachon tug'ilgan, vafot etganlar yo'q, taxminan 12-chi asrlarda vafot etganlik haqida ma'lumotlar bor va mana shu Turkiston shahriga demak dafn etilgan. Ular aslida Sayramda tug'ilgan va Turkistonda o'sha o'zini ilmini davom ettirgan. Turkiston shahri 14-chi asrgacha Yassaviy, Yassi nomi bilan atab kelingan. Shu sababli ham Ahmad Yassaviy deb, ya'ni o'sha shaharni nomidan kelib chiqqan holda Yassaviy deb ataymiz. Ahmad Yassaviy buyuk tasavvuf olimi bo'lgan, sufiylardan bo'lgan va o'zini o'sha tariqatini demak she'riyat orqali ifodalagan, ya'ni uni devoni bor, ana shu devonda u mana shu turk tilida ana shu devonni demak yozib qoldirgan. Ushbu maqbarani ichida juda ham ulkan qozon saqlanadi. Ana o'sha qozon rasmi bor bizda Turkistonda, mana shu maqbarani ichida Amir Temur farmoni bilan 1399-yilda aytishadi mana shu qozon yasalgan. Ushbu qozon suv inshooti vazifasini bajarib, ba'zilar shunaqa katta qozonda ovqat qilingan deb, yo'q, bu suv inshooti, chunki turklarda bu qozon mehmondo'stlik va to'qlik timsoli bo'lgan va suv inshooti hisoblangan, chunki maqbara, Ahmad Yassaviy maqbarasi cho'l qismida bunyod etilgan bo'lgan. Bu paytda bilamizki, bir necha kilometr masofalardan suv olib kelishgan, hozirgi tayyor kranlarimiz yo'q, ochib suv olib ishlatadigan va Amir Temur kelib ketuvchi ziyoratchilarga, yo'lovchilarga, o'tkinchilarga qulaylik bo'lish maqsadida ushbu qozonni yasattirib, demak mana shu maqbaraga o'rnattirgan. Bu qozon hamisha suv bilan to'la bo'lishi kerak bo'lgan. Ko'rib turganingizda ikki bo'limdan iborat qozon va tagli qismi. Ushbu qozon 7 xil metal qorishmasidan ishlangan, eng ko'p metal kumush bo'lgan ekan, foydalanilgan. Shu sababli ham kumush, bilamiz, shunaqa xususiyati borki, suvni ancha paytgacha tiniq, sof holda ushlab turish bilan birgalikda hatto uni shifobaxsh bo'lishiga ham xizmat va filtr vazifasini ham bajargan deyish. Albatta. Shu sababli ham kelib ketuvchi ziyoratchilar uni nafaqat ichishga, balki o'zlari bilan ko'p miqdorda ham olib ketishgan. Albatta. Hop, bu yerda
Yana bitta o'sha mashhur. Bu yerda o'sha umuman Amir Temur qurdirgan binolar, me'morchilikka oid o'sha numizmatikasi bunga yoki o'sha usta hunarmandlar tomonidan ishlangan buyumlarni, demak, asllarini ko'rishimiz mumkin. Bu yerda esa Amir Temur va Temuriylar davrida yashagan usta hunarmandlar tomonidan ishlangan uy ro'zg'or buyumlarini, namunalarini ko'rsa, Amir Temur o'zini davlatida eng yaxshi ustalar, hunarmandlar faoliyat olib borishgan. Men o'sha davrga oid bo'lgan sirlar mana bunday, demak, chinni buyumimiz, ko'zamiz, chinni bular sirlangan, ya'ni bu sovg'a bo'lgan menimcha Xitoydan. Yo'q, bu o'zimiz yasalgan. O'zida, o'zimiz mahalliy ustalar. Shunaqa yasagan. Mana bu vitrinamizda aynan Xitoyni ko'zda yasalgan. Ne ko'rishimiz mumkin, chunki bo'yotganimizga Amir Temur savdo aloqalari o'rnatgan turli davlatlar bilan bu o'sha Xitoyda ishlangan chinni ko'rib turibsiz. Lekin mahalliy ustalar, ya'ni Samarqandda o'sha yashab yurgan ustalar Xitoy chinnisini yasash sirini bilishmasa-da, lekin ularning kam bo'lmagan darajada ham ana shunday nafis buyumlarni yasay olishgan. Bu demak o'zimizni mahalliy ustalar, hatto ularni demak farqlash ham qiyin bo'lgan o'sha Xitoyniki bilan. Farqlash ham qiyin bo'lgan va bunga talab ham juda ko'p bo'lgan o'sha Yevropaga, boshqa davlatlarga ham juda ham ko'p miqdorda mana shu usta hunarmandlar tomonidan yasalgan buyumlar olib ketilgan. Samarqand atrofida Ulug'bek Mirzo tomonidan bunyod etilgan rasadxona. Bu albatta butun holda bo'lgan. Sizga hozir shuni kesib qo'yilgan, ya'ni o'rtasi, ichki qismi ham ko'rinish uchun kesib qo'yilgan. Ushbu rasadxona ko'rib turgan 3 qavatdan iborat dumaloq shaklda. Xuddi biz ko'z oldimizga mana shu muzeyning kattaligi deb taxminan mana shunday kattalikda bo'lgan. Ya'ni buni balandligi taxminan 30 metrdan ozginagina baland bo'lgan, diametri o'sha 46 metr atrof, ya'ni deyarli bizning muzeydan bir xil kattalikda bo'lgan va o'sha davr, demak, eng katta rasadxonalardan biri hisoblangan. Ushbu foto suratda ana shu rasadxonaning saqlangan qoldig'ini ko'rishimiz mumkin. Bu mana shu yer ostiga ketgan qismigina bizani qurimizgacha saqlangan va 1914-yilda uni yuqori qismini suvab qo'yishadi. Ya'ni mana bu qismni ham qor yomg'irlardan asrash maqsadida. Yana bitta narsaga diqqatingizni qaratishingizni istardim. Qarang, mana bu yerda gravyura ko'rib turibsiz. Ushbu gravyura 17 asrda polyak astronom olimi Jan Wilenning asariga ishlangan bo'lgan. Ushbu gravyurani markazida Urania joy egallagan, u astronomiya ilohasi hisoblangan va uni atrofida dunyoda 17 asrgacha yashab o'tgan eng zo'r astronom olimlarni ko'rishimiz mumkin. Ana shu zo'r kuchli astronom olimlar safida Mirzo Ulug'bekni ham ko'rishimiz mumkin. Albatta tashqi ko'rinish bu yerda ham xuddi o'sha boy Amir Temurning foto surat portretidek Yevropa tasviri qiyofasida mana chapdan 3-1-2-3 nomida mana Ulug'bek nomini o'qishimiz mumkin. Demak, mana shu 10-talikka Ulug'bek Mirzoni ham qo'shilishi, demak, butun Yevropa 17 asrda Ulug'bek Mirzoni ham buyuk astronom olim sifatida tan olganligini ko'rsatib turibdi. Umuman bu muzeyni o'sha biz hozir muzeyni 3-chi qavatdamiz, ekspozitsiyalar zalining umuman shu Amir Temur va uning sulolasi, ya'ni nevaralari, farzandlari tarix haqida bilib olamiz shu muzey davomida. Bu muzeyga kelsa har qanday mehmon, keluvchi, o'sha qiziquvchi Amir Temur tarixi haqida to'liq ma'lumotlarga ega bo'ladi. To'g'ri, o'ziga qiziqtirgan demak ma'lumotlarga ega bo'lishi mumkin bo'ladi. Biz demak hozir muzeyni so'ngiga ham oxiriga yetib keldik. Bizga bunday ma'lumotlarni, qiziq ma'lumotlarni berganingiz uchun rahmat dilaymiz. Bunday ma'lumotlar uchun sizga rahmat kattakon. Nafaqat men, balki bizning tomoshabinlarimiz ham Amir Temur davri haqida ma'lumotlarga ega bo'ldilar. Shu bilan ko'rsatuvimizni yakunlaymiz va keyingi ko'rsatuvlarimizda esa yana Toshkentda saqlanayotgan va o'z faoliyatini olib borayotgan mana shunday muzeylar haqida ma'lumotlar berib o'tamiz. Xayr, salomat bo'ling.